1976 yılki Olimpiyada oyunlarında 100 metrelik yürüyüş boyunca fakat 8 nafar sporcu yine finalge çıkkandı. Birinci oranını alan altın medal sahibi keyingi sporçudan bari yoku 0,1 saniye yine aldırrak gelgendi. Tezlikteki arzımız fark bulan ne kadar katta neticege erişilgen. Akşta bolu bütken atlar paygası da birinci oranını alan atke 1 milyon dolar berilgen bolsa, ikkinchi o'rinni olgan otga bor yo'g'i 75 ming dollar berilgan. Holbuki ular orasidagi farq bir burun miqdoricha bo'lgan xolos. Masofadagi farqni ko'ring-u, natijadagi farqni ko'ring. Mana sizga qonun. Har kuni ertalab bir soatgina ertaroq turib, o'z ixtisosingiz bo'yicha dars qilsangiz, bir haftada 7 soat dars qilgan bo'lasiz. Birozgina fursatdan keyin o'rtoqlaringiz orasidagi eng bilimdon kimsaga aylanasiz, qolasiz. Hamma sizga qoyil qolib, havas bilan qaraydigan bo'lib qoladi. Chunki siz ularning eng bilimdoni bo'lib qolasiz. Mana sizga ozgina farq bilan katta natijalarga erishish. Masjidga azondan oldinroq va hatto azon paytida borsangiz ham takbir aytilguniga qadar Qur'ondan 10 bet o'qishga ulgurasiz. Ikki mahalgina farz namozida shunday qilsangiz, demak bir kunda 20 bet, ya'ni bir pora, bir haftada esa 140 bet o'qib qo'yasiz. Bu degani deyarli har oyda Qur'onni xatm qilasiz deganidir. Birozgina qo'shimcha bilan naqadar buyuk natijaga erishasiz. Ota boshlang'ich sinfdagi bolasiga ingliz tilidagi kitobdan har kuni 15 daqiqagina o'qitib borsa, o'rta maktabga borganda ingliz tilidagi istagan kitobini bemalol o'qib tushuna oladigan bo'ladi. Birozgina qo'shimcha vaqt ajratish naqadar ulkan natijaga olib kelyapti. Xulosa: hayotingizning har bir jabhasida birozgina qo'shimcha vaqt ajratish qoidasiga amal qiling. Amalingizga, aloqalaringizga, sog'ligingizga, farzandlaringizga qarang va ular orasidan sizni qaysi biri ozginagina qo'shimcha vaqt ajratish bilan katta natijalarni qo'lga kiritishingizga, ko'kka parvoz etishingizga yo'l ochib berishini o'ylab toping va unga amal qiling. Bu kabi birozgina vaqt ajratishlar har kuni ertadan kechgacha ishlaydigan, tinimsiz band bo'lganlar uchun bo'lganidan keyin bekorchilikdan nima qilishini bilmay yotganlar haqida gapirmasak ham bo'lar.